Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Maktablarda aldashgan 7 tarixiy faktlar. Biz hamma narsani bilamizmi yoki hech narsani bilmaymizmi? Mushkul masala. Ikkala javob ham bir vaqtning o'zida ham to'g'ri, ham noto'g'ri. Biz dunyodagi faktlar, tarixiy insonlar va voqealar haqida eshitganmiz. Lekin hamma kitoblarda yozilgan voqealar ham to'g'ri bo'lavermaydi. Bugun sizlarning e'tiboringizga siz bilmagan yoki noto'g'ri ma'lumot berishgan narsalar haqida ko'rsatamiz. Vikinglarning shohdor bosh kiyimi. Vikinglar haqida nimalarni bilamiz? Ular ulkan shohdor bosh kiyimli jangchilar bo'lishgan. Bu savolga javob izlayotib, ularni skandinaviyalik jangchilar ekanini bilib oldim. Ular qaroqchilik, savdo-sotiq bilan shug'ullanishgan. Sayohatlarga chiqib, yangi yerlarni kashf qilishgan. Bundan tashqari, ularni shohdor shlemlar kiyib yurishgan deyishadi. Haqiqatan ham vikinglar shlem kiyishganmikan? Yo'q, bu shunchaki afsona xolos. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda xurtlarini yo'qotib, 10-15 kilogramga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kilogram yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Sakkizinchi 11 asrlardagi vikinglar tasviriga yaxshilab e'tibor berilsa, ularni bosh kiyimi teridan yoki oddiy metaldan yumaloq qilib yasalganini ko'rish mumkin. Ularni shohdor bosh kiyimlar kiyib yurishganiga hech qanday dalil topilmagan. Aslida bu afsona 19 asrda paydo bo'lgan. O'sha paytlarda rassomlar skandinaviyalik dengizchilarni ana shunday tasvirlashgan xolos. Bunday rassomlarning ilk avlodi August Malmström edi. Keyinchalik kiyimlar bo'yicha rassom Karl Doppler Malmström suratiga qarab vikinglarni shohdor bosh kiyimini yasaydi va shlemni 1876-yildagi operani sahnalashtirishda qo'llaydi. O'rta asrdagi suratlarga keladigan bo'lsak, o'rta asrlarda bunday shlemlarni germaniyalik va norvegiyalik jallodlar kiyishgan. Titanik halokati. Ayberg Titanikni yong'in bo'lgan qismiga urilgan degan taxminlar bor. Bunga isbot tariqasida Titanikni yo'lga chiqayotganidagi suratini keltirishimiz mumkin. Bu suratda kema bortida yong'indan qolgan ulkan dog'ni ko'rishingiz mumkin. Yong'in bo'lganini kemada o't yoquvchi bo'lib ishlagan Jon Dilli ismli ishchi ham tasdiqlagan. U 6-chi raqamli o'txonada 5 kun mobaynida yong'in bo'lganini aytgan. Kemani ishlab chiqargan White Star Line kompaniyasi obrosiga putur yetkazmaslik uchun bu ma'lumotni sir saqlashgan. Yong'in natijasiga kemani bir qismi noziklashib qoladi va iceberg zarbasiga dosh berolmaydi. Yana bir afsonaga ko'ra, kemani cho'kib ketishiga sabab omadsiz mumiyolangan tana bo'lgan deyishadi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'sha kemada Lord Kintilvel ham bo'lgan. U o'zi bilan mumiyolangan tanani olib olgandi. Bu mumiyo o'z egasiga va uni yaqinida bo'lgan odamlarga omadsizlik keltiradi deyishardi. Kema halokatidan keyin kemada Misrlik Amon-Ra mumiyosi bo'lgan degan gaplar tarqalgandi. Bu mumiyo kemani halokatga uchrashiga asosiy sabab qilib ko'rsatishmoqda. Amerika ochilishi. Istalgan kitobni varaqlamang, Amerikani 1492-yili Kristofor Kolumb ochgan deyilgan. Kolumbgacha hech qaysi yevropalik Amerikagacha bormagan deb o'ylaysizmi? Olimlar Amerikaga birinchilardan bo'lib rimliklar yoki xitoyliklar borishganini taxmin qilishmoqda. Bir guruh olimlar Kanadaning Oak okrugi sohillarida va Atlantika okeani tubidan rimliklar qilichini va himoya qalqonini hamda rimlik
legionerlar xushtagini topishdi. Yana bir ma'lumotlarda esa xitoyliklar eramizdan avvalgi 1300-yilda Amerikaga borishgan deyiladi. Arxeologlar Amerika tog'laridan 84 ta tarixiy erogliflar topishadi. Olimlar bu erogliflarni o'rganib chiqib, unda qurbonlik jarayonlari hamda tabiat qudrati haqida yozilganini aniqlashdi. Xitoyliklar Amerikada Alyaska orqali o'tishgan. Ular yangi savdo yo'llari va yangi yerlar ochish maqsadida dunyo kezishgan ekan. Amerika ochilishi haqida yana bir taxmin ham bor. 1960-yili Hergo Ingstado boshchiligidagi olimlar jamoasi Kanadada 1000-yillardan beri yashab kelayotgan skandinaviyaliklar guruhini topishadi. Bu esa Amerikaga birinchilardan bo'lib Viking Leif Erikson borganini tasdiqlaydi. Troya oti. Afsonalarga ko'ra Troya jangi, Troya qiroli Paris spartalik qahramon xotini Yelenani sevib qolganidan keyin boshlangan deyishadi. 10 yil davom etgan jangdan keyin troyaliklar jangda deyarli g'alaba qilishgandi. Lekin ularga greklar ajoyib xila tayyorlab qo'yishgandi. Mukofot sifatida ular ulkan yog'och otni yasab, troyaliklar eshigi oldida qoldiradi. Troyaliklar esa bu sovg'ani qabul qiladilar va himoyalangan qalaga olib kiradilar. Lekin bu spartalik jangchilar xilasi edi. Ular ot ichiga yashirinib olib, qasr ichiga kirib oladilar va qalani ichki tarafidan urush ochadilar va yengadilar. Troya jangini shunday izohlashadi. Bu jang haqida hech qayerda hech qanday boshqacha ma'lumotlar yo'q. Lekin olimlar bu ot yordamida qasr devorlarini buzib kirishgan degan taxminlarni ham keltirishmoqda. Ilgarilari jangchilar qurollarga turli xil jonivorlar shaklini berishardi. Yana bir taxminlarda esa ot o'rnidan qo'zg'alganida yer larzaga kelgan va devorlar qulab tushgan. Nima bo'lganda ham haqiqatni hech qachon bila olmaymiz. Agarda ular haqiqatdan ham ot ichiga kirib olib jang qilishgan bo'lsa, unda bu jangchilarni tarixdagi eng uddaburon jangchilar bo'lgan desak, mubolag'a bo'lmaydi. Van Gog qulog'i. Tarixiy kitoblarda va maktab darsliklarida Van Gog o'z quloqlarini kesib tashlagan deb yozilgan. Bu Van Gog haqidagi eng mashhur fakt bo'lsa kerak. Ma'lumotlarga ko'ra, Van Gog gallyusinatsiyadan va ruhiy kasalliklardan aziyat chekkan. Uni gohida tutqanoq ham tutardi. Qushini ham yo'qotib qo'yardi. U o'sha tutqanoq paytida o'z qulog'ini kesib tashlagan deyiladi. O'ziga kelganida esa bu hol qanday qilib sodir bo'lganini eslay olmagan ekan. Van Gogni o'zi esa bu voqea haqida hech qachon bir og'iz ham so'z aytmagan. U quloqlarini kesgan, o'tkir asbobni ham hech kim ko'rmagan. Amsterdamdagi Van Gog muzeyi tarixchilar esa Van Gog quloqlarini faqat pastki qismigina kesib qolib, fohisha Rachelga sovg'a qilgan ekan. G'alati sovg'a, to'g'rimi? Yana bir taxminlarga ko'ra, Van Gog boshqa rassom do'sti Paul Gauguin bilan jang qilish chog'ida quloqlardan ayrilgan ekan. Ular fohishaxona oldida Rachel uchun jang qiladilar. Gauguin xanjarni ishga soladi va Van Gogni chap quloqini kesib tashlaydi. Keyin esa Van Gog haqiqatdan ham Rachel oldiga boradi va qulog'ini sovg'a qiladi. U do'stidan ayrilgani uchun tushkunlikka tushib qoladi va 7 oydan keyin 37 yoshligida o'z-o'zini otib o'ldiradi. Bu haqida Van Gog qulog'i Paul Gauguin va Sir saqlash siri nomli kitobida aniq yozilgan. Sfinks burni. Sfinks Misr tarixidagi eng mashhur yodgorliklardan hisoblanadi. Lekin u haqida juda kam ma'lumotlar saqlanib qolgan. Bundan tashqari uni burni ham yo'q. Ma'lumotlarga ko'ra, uni burnini Napoleon Bonaparte sindirgan. O'z armiyasini Misr bo'ylab olib o'tayotib, o'q otish mashg'ulotlarida nishon sifatida Sfinksdan foydalanadi. Natijada esa uni burni uzilib tushadi. Ko'pchilik bu haqiqat ekanini inkor qilib, bu afsonani 20-asrda sayyohlarni jalb qilish uchun o'ylab topishganini aytishmoqda. Amerika entiklopediyasini o'rganib chiqqan olimlar Sfinks burniga
oid yana ikkita ma'lumot topishadi. Ularni birda noqulay ob-havo sharoiti tufayli Sfinks burni uzilib tushgani haqida yozilgan, yana birda esa arabistonlik Muhammad Said al-Dahir 1380-yilda Sfinks burnini sindirib tashlagani yozilgan. Bu esa Napoleonni aybsiz ekanini ko'rsatadi. Afsonalarga ko'ra, haykal ruhini uni burnini sindirish orqali yo'q qilsa bo'lar ekan. Lekin nima bo'lganda ham ulkan Sfinks haligacha odamlarni o'ziga jalb qilib kelmoqda. Misr piramidalari. Oxirgi yillarda Misr ehromlarini qo'llar emas, oddiy ko'ngilli mohir ishchilar qurishgan degan taxminlar paydo bo'lib qoldi. 2010-yili Misr ehromlari yaqinida 4000 yillik qabrlar topilgan. Olimlar bu qabrlarda Giza ehromlarini qurgan ishchilar yotibdi deb taxmin qilishmoqda. Jasadlar qumli, quruq hamda qorong'u joyda turgani sabab juda yaxshi saqlanib qolgan. Bundan tashqari qabrlarda marhumlar uchun mo'ljallangan non, pivo uchun idishlar ham topilgan. Piramidalarni qullar qidirishgan degan taxminlar gretsiyalik tarixchi Gerodot ehrom ishchilarini qullar singari ishlashi haqidagi qo'lyozmasidan keyin paydo bo'lgan. 2010-yilda topilgan qabrlarni o'rganib chiqqan olimlar Misr ehromlarini yollanma ishchilar maosh evaziga qurishganini aniqlashgan. Guvohi bo'lganingizdek, tarixiy voqealar o'zgaruvchan bo'ladi. Olimlar yangidan yangi ma'lumotlar topaveradilar va ishonchli faktlarga boshqacha nazar tashlashga undaydilar. Umid qilamanki, bu video siz uchun qiziqarli bo'ldi. Shunday bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.